практикум. Амали машқлардан иборат бўлган тренинг. Бу тренинг жонли онлайн тарзда Zoom оркали ўтилади. Тренинг 3-4 соатдан иборат бўлган 8та дарсни ўз ичига олади. Бу дарсларда мен сизга турли хил раскопкави техникалар бераман. Бу техникалар сизни ong ostingizdagi buzg'unchi dasturlaringizni, bloklaringizni yechishga yordam beradi. Undan tashqari, ichki motivatsiyangizni ko'tarishga qaratilgan texnikalar ham beriladi. Sizda paydo bo'lgan savollarga o'sha zahoti tahlil qilinib, men shaxsan o'zim savollaringizga Zoom orqali onlayn javob beraman. Bu darsliklar 8-ta to'liq formatda o'tiladigan darslik hisoblanadi. Undan tashqari, praktikum zapislari ham sizlarga beriladi. Siz keyinchalik ham qandaydir negativga tushib qolsangiz, stress holatiga tushib qolsangiz, bu darsliklarni ko'rib, o'z ustingizdan ishlab, rivojlanishingiz mumkin bo'ladi. Praktikum hammaga kerak. 17 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan har bir ayol, erkak praktikumda ishtirok etishi kerak. Chunki ichki xavotir, qo'rquv yoki bo'lmasam boshqa buzg'unchi e'tiqodlar hammada bor va bu e'tiqodlar xuddiki insonni labirint ichiga solib qo'yadi va labirintdan chiqish qiyinchilik tug'diradi. Dasturlar o'zgargandan so'ng inson imkoniyatlarni ko'rishni boshlaydi. Aslida olganda koinotda chegara yo'q, imkoniyatlar ko'p. Faqatgina buzg'unchi dasturlar bu imkoniyatlarni ko'rib, foydalanishga xalaqit beradi. Dasturlarni o'zgartirganingizdan so'ng, bloklarni yechganingizdan so'ng siz hayotdagi imkoniyatlarni ko'rasiz, foydalanasiz va hayotingiz 180 градусге узгарат.